Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Nevroz kasallikmi yoki salbiy xulq-atvor? Nevroz kasallik u nafaqat jahldor odamlar, balki u andishali odamlarda ham rivojlanishi mumkin. Andishali odamlardagi janjalli voqealar ro'y berganda hissiyotga izn bermaslik ham asabning charchashiga sabab bo'ladi. Shuningdek, vitaminlar yetishmovchiligi, kamqonlik, surunkali kasalliklar ham nevrozga olib kelishi mumkin. Uning belgilari xulq-atvor buzilishlari bilan namoyon bo'lganligi bois, uni yomon xarakterning bir turi deyishadi. Nevroz atamasi 1776-yili Shotlandiyalik vrach Kellen tomonidan taklif qilingan. Biroq nevroz kasalligi juda qadimdan ma'lum. Bu kasallikni tib ilmining sultoni Abu Ali ibn Sino ham mukammal o'rgangan. U nevrozga quyidagicha ta'rif bergan. Bu kasallikda tana harorati ko'tarilmaydi, biron bir a'zo zararlanmaydi, tanada lat yegan joy bo'lmaydi, biroq bemorning asabi buzilgan bo'ladi. Aqliy va jismoniy mehnatning nomutanosibligi, doimiy hissiy zo'riqishlar, yaqin kishisidan judo bo'lish, oila va ishxonadagi kelishmovchiliklar, qo'rquv va xavotir nevrozga sabab bo'ladi. Nevrozning oila a'zolarida uchrashi uning rivojlanishida nasliy omillarning ahamiyatini ham ko'rsatib beradi. Yosh bolalarda nevrozning rivojlanishiga uni o'rab turgan muhit, ayniqsa ota-ona orasidagi janjallar sababchi bo'ladi. Bolalik davrida olgan tan jarohatlari ham bundan mustasno emas. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izoh qoldiring. Salomat bo'ling.